Çalık oyun hakkı da. Ne oyun? Ne diyeyim? Derbiye xos oyun bo'ldi albatta oğlum var. Qiziqarli omad bugün Bekobodga boqdi. Nimaki birinchi bo'lim o'zida kutuvchida juda ham yaxshi vaziyatlarga ega edi. Qolaversa ikkinchi bo'limda ham yutqizib turgan paytimizda ham bo'ldi. Endi foydalanish kerak edi. Albatta kirmasa ekan. O'shaning uchun ham Bekobod jamoasini tabriklayman. Keyingi o'yinga tayyorgarlik ko'ramiz. Nimaki mana yigitlarimni harakatidan uyaladigan joyim yo'q. Naborot xursandman. Nimaki 90 minut, o'sha 94 minut o'ynagan bo'lsa, oxirigacha kurashishdi. Lekin futbolda mag'lubiyat har doim yonma-yon yuradi. O'shaning uchun ham hozir yechinish xonasida ham bolalarga minnatdorchilik bildirib qo'ydim. O'zi uyaladigan hech o'yin qilishgani yo'q. Lekin sport shunaqa, sen urmasang senga uradi deb, o'shaning uchun ham keyingi o'yinlarga tayyorgarlik ko'ramiz. Nochora bu, boshqa iloji yo'q. Xursandman yigitlarim, lekin da bu narsa ham kerak. Assalomu alaykum. Javobga chimvatanza saytidaman. Bugun qatnomada Suhrob Sultonov qatnomada ham asosan yo'q edi. Suhrob yo'q, koronavirus nafaqat u sadrlarda ham chiqdi, rahmat. O'shaning uchun ham qaynomaga kirilgani yo'q, ularni izolirovat qildi, chetga olib. O'shaning uchun ham bu baribir ham bu kasallik hammamizni kasal bo'lib chiqishimiz kerak. O'shaning uchun ham yarim jamoamdan ko'prog'i bu kasallikdan o'tib bo'lishdi. O'sha o'tmagan bo'ldi. Sekin-sekin kechigin o'tgan 3 kunmi, 4 kun oldin tekshirganimizda shunaqa COVID chiqdi. O'shaning uchun ham hozir muolaja qilinyapti. AGMK jamoasi bu yil sovrindor yoki chempionlik uchun kurashayotgan jamoada 14 ta tur davomida 22 ta gol urdilar. O'shandan atigi 4 tasini o'sha hujumchilar Nurmatov, Zafar Polvonov hamda Vatsadze urgan. Hujum chizig'iga biroz kamdek ko'rinmaydimi? 3 ta hujumchiga 4 ta gol. Yo'q, albatta kam ko'rinadi, lekin iloji boricha o'sha 3 ta hujumchimizdan foydalanyapmiz. Bugun o'zida Zafar o'zida ham bo'ldi imkoniyat. O'tgan safar masalan Vatsadzeda bo'ldi. O'sha 2-2 Buxoro bilan o'ynaganimizda Nurmatovda bo'ldi. Albatta aytaman, urish kerak, albatta hujumchilar uchun kam bu gollar. Hojimat Erkinovni jamoadan tark etishi qanchalik ta'sir qildi deb o'ylaysiz o'yinga? Yo'q, hech ta'sir qilgani yo'q. Endi albatta iqtidorli yigit. Endi bizda arendada o'ynardi, qolaversa Paxtakor yana qaytarib oldi. Nimaki inningga ular liga chempionligini boshlashadi. Men o'ylaymanki, bizda ham yaxshi harakat qildi va yaxshi o'yin amaliyotiga ham ega bo'ldi va o'sha Paxtakorga fursatdan foydalanib, Paxtakorga omad tilab qolamiz va Hojimatga ham. Sog' bo'ling.